Boridan odamga o'xshamaysiz. Bermayman aka. Keling. To'g'risida. Просто qo'shnilar men yana qo'shni. Qaysi savdo bo'lyapti, amang? Labomi? Yil necha ekan? 24. Puli? 78 million. Farq ham qilgansiz aka. Biz hech narsasini kamchiligini aytmayapmiz sizga aka. Chekkalari gulla boshlagan, o'zingiz ko'rasiz. Bering, bering. Bering aka. Aytavering, aybi bor narsa bor. Shu masala aka. Endi-da biz hech narsasini aytmayapmiz aka. Uni bering mana pishib turibdi. O'sha 500 ming 1 million o'shani ham qildirib olamiz aka o'zimiz. Orqalariga svarka tekkizganda. Endi oshiq moshiq aka sigirlar. Ya shuda aka biz ham shu ortamiz ya. Bo'pti berasizmi aka, bitgan narsani tepmagan aka mana. Siz qaramang bo'ldi bobur aka. Qo'sh degani qo'shavermang aka. Vaziyatni aytdim-ku. Qancha bor aka o'rtalaringda? 1 million. Aka, 1 million chiroyli to'layapmiz savdo aka. bo'pti. Chiroyli savdo bo'pti. 1 millionga qaramang. Turuvdim aka. Dehqonmisiz? Dehqonman, Siz minarmonmisiz? Minarmon aka, 1 million yaxshilik kunlarga minsinlar, Alloh barakasini bersin. Bering aka. Aka, zo'r savdo, bering, yaxshilik kunga ishlating. Ochdim jon aka. Bering, bering aka. Bering aka. Ey. Naqd puli ha. Bo'ldi. Yo. Bo'lmaydi. Mana juda chiroyli savdolar. Baraka, gap bo'lishi mumkin emas. 2024-yilda ishlab chiqarilgan ha bu. Qancha yurgan ekan aka bu? 54. 54 ming yurgan. 2024 labo tentlar qilib qo'yilgan, juda chiroyli holatda, to'rtta yumshoq balonchalari bor. 54 ming пробег bor ekan, hurmatli obunachilar, mana baraka bo'ldi. Juda chiroyli holatda. Ha, taklif berishyapti. Kel sherik, sherik. Rezinkani berib kiyib turaman. Yo'q, sen qo'shtirmading-da. Ber deb. Bo'ldi aka, yaxshi, yaxshi pullarga ketdi. Yaxshilik kunlarga ishlatib aka barakasini bersin. Bu akamiz ham minarmon ekan mana. 1 million, yarim millionga qaramanglar, shunday. Juda chiroyli savdo bo'ldi. Zo'r savdo bo'ldi mana, молодец. Bunaqa jazmanni ko'rmadim. Alo. 20 million berildi ha zaklad. Qolganasi uyda beradi. Nech pulga общий shundayda qanday baraka bo'ldi, nech pulga? Kam bo'lsa aka qaytadi. Mayli. Hozir nima bo'ldi? 20 bo'ldi. Aka, borganingiz pul tayyor, muammo yo'q. Bo'ldi, Turgani qaytmay, mana men yig'ib aytyapman. Nasibda men pul naqd. Alo. Bo'ldi, bu